komandasidan Hasan bay komandasiga disko. Привет! Tarqaldik. Ver, yachni olib kel. Topni olib kel. Topni. Baram 5 kishi o'ynaymiz, ha? Almashib olamiz, olam qilib chiqaman. Men faqat vaqt turmayman, almashib turasiz, aka siz. Vaqtni boshla. Vaqt 30 minutdan 1 soat birinchi taym tugadi, almashtirasizlar vaqt. O'yinchesni 10 minut 8:10, 6:10 da boshlandi, 7:10 da tugaydi. 1 minut nima almashtirasizlar? 5 minutdan keldi. Boks ketdi. Qaytardim aka out. Sudyaning rishenyasi berdi. Ko'chak bering. Ora, ora, ora. Qaytib o'ynanglar ey. Tegarman nimaga? Foto out bo'lsa keyin tegasan. Sen o'ynayapman deb o'yladinglar. Oga, o'tdi. Aka bittadan bergin. Qoldi, qoldi. Bu yerga